Hurmatli obunachilar, assalomu alaykum. Sizlarga 22 bosh blondinni nabiralarini topib qo'ydim. Shokolad narxda. Qani, ko'ramiz. Sotiladi. Narxlarini ham сразу aytamiz. Go'zallaridan, mashalloh. 22 bosh, a, Said aka? Blondinni nabiralari Said akam qo'ralaridan, xudo xolasa, Qorabolta shahrida. Said aka, narxlarini nechi puldan qilib berasiz? Narxlari inshaalloh 3,5 ming dollardan. 3,5 ming dollardan narxlari. Aha, kelishtirib berasizmi? Kelishtirib beramiz inshaalloh. Savdo bo'ladi inshaalloh. Go'zal ekan, a, mashalloh. Go'zallaridan mana. Do'stlar, olaman deganlarga go'zal. Inshaalloh aloqaga chiqib bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Blondinni nabiralari. Прямой 22 bosh. Hammaga assalomu alaykum. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar.